Bugün Moshini video rolik bo'ladi. Mo'minjon bilan tanishamiz. Qo'qondan Sankt-Peterburgga 7 kunda keldim. Avvalgi mo'min qanaqa bo'lgan? Dadam urushga olib, ayam urushardi. Ayam yegan kaltaklarni it yesa o'lardi-da. Hozir ota-onangiz birga yashayapti? Yo'q. Dadam uydan haydab yuborishgan. 14 yoshimda katta fasexim bo'lgan. Avariya o'zi вообще qanday bo'lgan? Yana operatsiyaga olib kirib ketishdi. Uji ikkinchisida ko'zimni ochsam, men ayaqsiz holatda uyg'onganman. Bojalar taniysanmi? Jahongir Fozilxonov degan. Ha, taniyman. O'shani ham ayaqi protez. Hozir kun qancha topasiz? Taxminan 30 million, 40 million so'm atrofida. Huquqli blogerlar yo, вообще O'zbekistondagi blogerlarni kimlardir kuzatasizmi? O'zimdan boshqani tanolmayman men. Kim ular? Qaysi Qo'qonda kim bor? Hammasi Aniyonda bir tin. Blogerlar o'rtasida umuman sog'lom raqobat yo'q. Nogironlikda kasb orasiga olib chiqqan bloger men bo'laman. Alo. Nuzon pochcha? Men baxtimdim mana u. Zvezda metro, linsa metro, 103'ten tattın. Ana şide, uş bulmadı ya şide, bana da kasap çorkul etme, yine bundan bir ağzı. Tozda tozda halal. Yine su öpmeden bana, kuş karçalı, yine su öpmeden hu kızlar suyu yapma, bastırım. Kuştu bilesin, öpür diye bağlar etme. Yürüştür, telefon da işte ki. Hopta, kire, kardeşimiz. Umar, işçiler çakırayım, işçiler. Bo'pti. Nima uchun telefonda gapirasan? Chaqqon chaqqon. Ha, bo'pti. Bo'la, chaqqon chaqqon kel. Chaqqon chaqqon deb bitta to'g'son ko'tarib o. Hey, Laziz, endi go'shtdan va shu momma yo'q. Ha, kelmayotgan bo'lsa, shuni onlayn saytga kirib turib zakaz bersan, shuni onlayn to'lov qilasan, olib borib beraveramiz. Dastavka ham bor. A, Peterda nima qilib kelasan deysanmi? Hazır. Sizinle hazır. Resim taşıyorum. Şunu alıp var ama. Gülülü mama, gülülü mama. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Mo'minjon, yaxshimisiz? Sog' bo'ling. Sankt-Peterburgga xush kelibsiz. O'zbekistonda shu mashinada keldingiz-a? Albatta. Krasavchik. Hammaga assalomu alaykum do'stlar. Sizlar bilan men Rahmonov Rustam. Bugun mashina video rolik bo'ladi. Mo'minjon bilan tanishamiz. O'z haqingizda qisqacha ma'lumot berib yuboring. Men blogerman. Qo'qondan Sankt-Peterburgga 7 kunda keldim. Haqiqiy motivator. Kamchiligiga qaramay, Instagramda 1 million, YouTubeda 300 ming podpishchik. Bugun hammasi haqida gaplashamiz. Albatta. Nima deysiz? Sizni ko'rib xursand bo'ldim. Gap yo'q. Hozir o'tiramiz, mana bu tabiat qo'ynida sizlar bilan suhbat qilamiz. Gap yo'q. Do'stlar, sizlar esa video rolikni ko'ringlar, bittadan like bosinglar, i do'stinglarga yuborib qo'yinglar, shu liniy video do'stinglarga. Mana haqiqiy motivator. Keling, mo'min, orqaga qaytaylik birinchi. Boshiga. Avvalgi mo'min qanaqa bo'lgan? Bloger sifatidan oldin, avariyadan oldin. Mo'min qanaqa mo'min bo'lgan? Men yoshligimdan aytadigan bo'lsam, yoshligim faqat qattadir ishlash bilan o'tgan. Maktab paytidan beri ishlayman, qattadir borib hunar o'rganaman, sotuvchilik qilaman. Bizigida to'g'risi yaxshi hayot bo'lmagan yoshligimizda, chunki uyqudan turishimiz bilan uyimizda urush janjal yo'qotardi bizni. Ayam dadam urganlari ana shunaqa uyg'onganmiz. Shuning uchun maqsadim iloji boricha tezroq boyib ketish bo'lgan, hayotimizni yaxshilik tarafga o'zgartirish bo'lgan. Avariyagacha men ko'plab ish joylarida ishlaganman, hunar o'rganganman, akfa sexda ishlaganman o'zimni 14 yoshimda katta akfa sexim bo'lgan. Akfani o'rganib, bir oyda akfani o'rganib, o'zim
ishiram yashaydigan usta bo'lganman. Usta bo'lganmisiz o'zingiz? Ustaxonangiz bo'lgan. Ustaxonam bo'lgan. O'rganib, ha, shogirdlikda yurib, bir oyda o'rganib, men o'zim alohida sex ochib, shogirdlar chiqarib. Qaysi pulga ochgansiz sexni? Sexni amakim ochib berishgan. Dadam ukalari pul berishgan. Rabochiy stanoylardan boshlaganmiz. Shunaqa qilib birinchi ishni boshlaganmiz shunda. Zakaz bo'lganmi? Ha, 1 yil, 2 yil. Men kamida o'sha 14 yoshligimda kuniga kamida 100 ming so'm pulim bor edi. Oyiga 5-6 million topardim o'sha paytda. 2012-13 yillari. Ota-onangiz haqida aytdingiz, ertalab janjal bilan uyg'onardim. Keyin to'xtalib o'taylik, oilaviy sharoitga. Nimaga unaqa bo'lgan? Dadamni eshitishim bo'yicha yaxshi ko'rgan qizlari bo'lgan. Vumlab berishmagan. Shuning uchun har kuni kichkina detaldan dadam urushga olib, ayam urushardilar. Va ayam yegan kaltaklarni it yesa o'lardida. Nechi kishi sizlar hayotda? 3 ta o'g'ilmiz. 3 ta o'g'ilsiz. Siz eng kattasizmi? Eng kattasi. Siz eng kattasiz. Sizdan keyin 2 ta ukangiz. 2 ta ukam bor. Aha. Hozir ota-onangiz birga yashayapti? Yo'q. Biz o'zimiz alohida, biz o'sha 2016 yil avariya bo'lishi bilan 1 yil oldin dadam uydan haydab yuborishgan. O'sha alohida yashaymiz. O'zimiz uy olib 1 yilda uy olganmiz. Aha. Mendan keyingi ukam, ayam, cho'mda ishlab 1 yilda uy olib, hozir ana 3 ta uyimiz bor. Dadangiz bilan chatnashingiz qanaqa? Dadamga mana shu shuncha yildan beri rosa ko'p harakat qilaman borib. Dada baribir u ayam bilan bo'lgan o'rtangizdagi nima? Biz siz o'g'lingizmiz. Xolasiz, o'g'il sifatida ko'rmasiz, ko'chadagi aka-uka sifatida ham ko'rishingiz mumkin. Juda ko'p yaqinlashganman, lekin dadam hech yaqinlashtirgilar kelmaydi. O'sha eski xotiralar bizni itarishadi borsak. Dadangiz demak boshqa oilasi bu. Ha. O'zlari uylanishgan, 6 oyda uylanishgan. Biz ayni farzandlar ham bor. Ha, 2 ta farzandlar. Endi keling avariya haqida gaplashaylik. Avariya o'zi vobshe qanday bo'lgan? O'sha avariyadan oldim, men o'zi akfa sexim yurib turgan joyida buvimlar u taraf o'rgatgan hunarni qilmaysan, sen boshqa hunar o'rgatasan deb men paypoq sexga berishgan. Paypoq sexda men ishlab yurgan paytimda aytgan ham noldan shogird bo'lib chiqqanman, men noldan shogird bo'lib noldan o'rganganman. O'sha paytlarda 6 oymi 7 oy ishlab yurgan paytimda nimadir bo'lib, o'sha uyimizda turgan materialni minish kerak bo'lib qolgan. O'sha materialni 16 yosh, 17 yosh paytim bo'lgan, qiziqqan paytim bo'lgan. U minishdan maqsad nima bo'lgan? Bir kun oldim, ko'pda kursdoshim, men material minaman, kuniga 50 ming 60 ming pul topaman deb meni qiziqtirgan. O'zi o'shanda xayolda signal kelgan, uyda material turibdi, bekor turibdi. Men ham demak ishlasam 50 60 ming bor kuniga degan maqsad o'tgan. Ertasi kuni o'zi nimadir bo'lib, o'sha materialni minish kerak bo'lib qolgan. Men o'sha yerda minishni bilmasam ham minaman deb uydan olib chiqib ketdim, minganman. 500 metr ham minmaganman-da. O'sha eshitdagiga men o'tatishni ham bilmayman uni olib chiqqanman-da. O'tatyapman, o'tatyapman. 1 soat harakat qilganman, rosa 1 soat. Qo'shnilar ko'rib, buni qiynavording yozib, svechasiga suv to'ldirib yuborasan. Keyin biz itarib yuboramiz uni deb itarib yuborishgan. Shunday minib ketganman. 3 ta burilishda, o'zi 3-chi burilishda avariya bo'lganman. Uni eski moraviy rossiyskiy motorolda rura lapanglar ekan. Men bo'yimni o'chaligini hisobiga haligi zashnigiga tirab olmaganman, chekkaga chiqarib olganman. Unga tirab olsa, rura lapanglamas ekan, men chiqarib olganman. Hali velosipedda ham birinchi marta minganda pedalga qaraladi-yu, men ham pedalga qarab qolganman-da, o'sha ro'paraga qaraganda bitta daqirda qurga tushib, sakrab motorol chap tarafga tortib ketib qolgan. Bort tekkan stalbaga, bort bilan stalba orasida qolgan oyog'im. Bitta turganda o'zi ko'zimda chaqmoq chaqqan. Lekin o'shanda shu doli sekund miyamdan bitta lenta aylangan, o'sha hozirgi ishlatib turgan hassam oqi bo'lardi. O'sha oqigacha ko'rganman-da men o'zi urganimda. O'zi men hayotimni ko'rib bo'lgandim. Haligi joyda urgandan keyin shokka tushib, men shu chap oyog'imni bosib yuborganman. Bitta bosganimda u qisib qolgan oyoq dedi. Yo'q. Qisib sakragan orqaga. Ha, yana qaytdi. Ha, orqaga qaytgan. Men shu yana endi o'tatmayman, itarib ketaman degan xayolda shu chap oyog'imni bosib yuborganman. Bosganda bitta ketib qolgan, qarasam oyoq kalta kessak dumiga o'xshab sakrayapti. Ye, bo'ykan oyog'idan bo'pti, yotib bitta ko'targanmanda oyog'ida burchida salqinja o'tli joy bor ekan, o'shga borib yotib olganman. Cho'ntagimdan iPhone 5 ham bo'lardi o'sha paytda, telefonimni olib, galereyadagi rasmlarimni o'chirib, Telegramlarimni bilardim ko'proq yotishimni. Men telefonim titrashkimni titrashni yomon ko'raman. Telegram, Instagramlarimni kodini yangilab, skoriga telefon qilganman. Hamma yoqda adreslarni tushuntirib bo'lgan deb aka yugurib kelgan. Kelganda aka o'chani nomini aytib yuboring deb telefonimni berganman. O'sha yerda ham xayolim ish qilib hozir
برات اسکاری تیز را کیسند می‌پنده، اشکال برات تلفنم که تر ویش سوال داده می‌پنده، هیارم داشت تلفن. شکویس هستن ابوم اگه؟ یو. عموماً بوم میگه، ایاگم نه، ولی که پژار نیو شلیند سو خنارش سه خود چونه فانتام برو خنابه یابد. جایی که یه آدم نر توپلنده، ویگی مت تو اتصال دن توپلنده که تو ماشین اوتی ات ولی چیکی آبکیت میگه خورک نه، تو چقدر خونی حالت بگیم خورک نه آبکیت میگه چی؟ سکوری گیم یکی مامان یارم ساعته سکوریم آبکیت میمیز بو آواری دیگه. بوم بیگرب کی گلیم این دویمیز 500 متر نرالی دیو بوم بیگرب کی گلیم بوم متزیل تراماتولوژی دمی دیگه بوله پنسه گه چکاله بوم لارد جوراب سه وظیفه‌ام برنش آوردم کورساتش سه هزار برنش آوردم کورساتش این کره آبکیت بنه دیسه یا بس دماسه کی گم بس بس گه نیسان کره دیشین و نیسان آشپزیده شده شهری که بته بریلیاند شده رایونی وقتی میگویم یه کوپان دیگه ویان بریگر مامنتلر دکی کن شوند کلیب آبکیتش کن از طریق آلش من میت موجزه بگن نه بانیسی گاو بارش کنده رب پرسا آواری دن کی بر ساعت ده من بانیسی گیت بارگم من بر ساعت اینو خانه بکنم دختر ل خانم متیکش ری یابد ده خانم بر پلیس اون چیم چه خانش مزه گه یه شب آلش موجزه لیگه انسان ده خانم میدیسینه ده 3 قسم ولار که من که 2 ده بانیسی گه خوشم نه کت میگن حالت ده بارگم من کی هم آبکار کتش کن 9 ساعت ل آپرات سخلش کن 9 ساعت دن کی آپرات سان تو گرچ کن من وسی که اوزم یکی لپم کوزم آچل می‌پدم، خولم برلنگه، ارسام ایاقم بوشالم. سیکن اون ایاقم رو کوتارب چاپی که تیکی زدم، چاپ بارگی نخسکلدم. از تیده ده، عادیمی بارگندی یه نخولادم. می‌ترد پرسیدم او مخلوب گیجش لباس که وایا، یه نه برتر دمالا پرفیسرلا کرب دیپم نه دمادرلا روسیه دگه پلاشیب. من چونم ترپم و پیتروس سعیش بلردم. شون ترپن بو یاد ناتور آپیرت سکلینگن کیچکی نتامرلا اولم میگن دیابتیش ترپن باش که تامپیرت سکل بار کیم خیلیم بسه یویدیلاری که شون تر دیابد یه نآپیرت سکل آب کرده چیسته اوج کنچسته کوزم آتیم من ایاک سالات توی خنگم نمخوالد من کوز داشتیس بتای اوزیو کوزم آتیپم شکته اون تصورم قبول میده سپ بازو من یکی گن آلمان سپ بازو آدم بودم، یکی گن آلمان یکی گن آدم بودم. شک حالت توپالیان کیم من یکی گن میسیستر که لپت مورفی خالش کن، من خلاص یکودان لانچ حالت تورگیم من نه قرارشم آینه ده. اوه میسیسترانه گپ من یه ماتیوتس بولد من شود درجه گیتدم حاضر. اوه ماتیوتس برنش ماتیوتس اوه بگم من یه تورگانم نه دیروز آتشگاه دیانم نه چنچی تاج میزد، اکثرین ده چنچی تاج ده بولاد رنی متس. اونی آچه، اوشی که کار یابند، میسیستره من یک کل تیار لیابد. دکتر من اوزو یوش لیگم نه، دادم اورتالاره تیار یوغ بگن. اوش آدم نه، یاگانه پراتیزی ده کورش که اندیادر کسی خردم نه. یوش لیده. آها یوش لیده. اوزو جدا کوب من یه بناک خالات لر چرا گن نه، یاگ یوغ آدم نه کورگانم ده، رحم قلب ولار گه اندیادر ایشند خس بگم. من نگران بودم اگه شونا حالت که چپ باشه من اوزو مولد رو آرامندی کنار سانه کوبوت خزی کنده میگم ده. اوشنده اوش میسترد دن سوره کنده میتونم اوزو متشکرم اولمم دیگه اند. سیز جنیم سیز بگی ابت بر گپر دیس خیت گپر می. سیز اینده اوزو چون مس اشیتید چکن نمیره سیز دو پولب ترالیان یوزو چون یشستی کن آنیز چون. اوشه که این اوزیم فقط من حیات ده یشش که پرسش گفته دیگه میگم من. ارکه یک چیزی نیست فقط که نالدنیه. اوزم چون مس. ایلام چون یه شی من دب. مقصد خلا بوشه بوشه. شو درجه گیتدم. کوینی کیش کنه خب بگم. مالا توردیز ایاگیو. اوب یوگه بوردیز. اوشه بانی سان اوزه ده. اوزه من. اند نمکله من دب. دکترلردن سوریت من. نمکسم من تیز رو ایاک کتور پرتیس خویم من. نمکسم بولاده. اینترنت ده بارم برات آدم دیپ من. کیم در کورسات اسلام دیپ من. دکتر من عال دگن لیکن ویا منگی انشا متیفت سوگن. سه بچه‌لار تانی سام جهانگر فاضل جانو تدیگه ها تانی مثلاً مشانیه ما یاگا پراتیز قرار سکر بیروده دب عال دگانو لیکن منگه آنچه مشانه سه دال دب آها اینترنت کاریپ من یوق ماتیواتر بلاگر یش کمی یوق قبول دب این دب وسی اینترنت دم ازم یاره تام ازم دب ازم یوشان دب کرگن آدم لرگیم یه غلاب من کورب این دب چون عالدم بلو ترگیم صبح پس آدم یوق ده اوزه آدم نه کلی یابد من گه یه غلاب ماتیوات سپری باشه خلا من آدم نه روز کل درش که حرکت خلا
chapayap, kuchayap, qashib yuboring, balki odamlarga hazil qilib. Maqsad ularni yig'latmaslikda, o'sha oldingi pozitivlikni yo'qotmasdan, o'sha holatda hayot kechirishga harakat qilganman. Doktordan so'raganda, sen siqilmasang, o'ylanmasang, oyog'ing tezroq bitadi, tezroq protez qo'yamiz senga degan. Aytganida 15 kunda oyog'im ipini olgan, 20 kun уже bitta bo'lgan 20 kunda. Cho'klari ham bitta bo'lgan. Bir oyda protez qo'yganmiz. Juda ko'pchilik o'zi bilmagan ama oyog'im yo'qligini, protezni ham eng zo'rini qo'yganmiz, o'sha paypoq sexti xo'jayini menga protez qo'yib berishgan. Sovg'a qilishgan. Ha, katta pulga protez sovg'a qilishgan. Ko'zimga yoqmayapti buni oyoqsiz yurish. Bor, oyoq qo'ydirib ketib, ish boshqaruvchilarga aytishgan. Toshkentda o'sha uncha-munchasi qo'ydira olmaydigan protezni qo'yib berishgan. Shu hozirgacha o'sha ishlataman. Bilinmaydi oyoq yo'qligi. Protez qo'ysa. Ha. Lekin o'zingizgacha mana ichi-chizdan bo'ladimi masalan, oyog'im bo'lsa edi, bunaqa bo'lardi yo'q, bunaqa bo'lardi. Unaqa tuyg'u umuman bo'lmagan. Bir marta bo'lgan, 2018-yilda qizni yaxshi ko'rib qolganimda, dadasi bermagan, oyog'i yo'q, qiz beradigan qizim yo'q deganda, o'shanda jichcha siqilish bo'lgan. O'sha bo'lgan xolos, lekin qaytib unaqa tuyg'u bo'lmagan. Bu meni yutdi-da, qayerga borsam bir tomonlab yulisim, bir tomonda minisim. Hamma tanigan bo'lsa, mana shu oyog'im sabab tanidi-da. Bu joyga borsam, o'zimni otim bilishmasa ham, oyog'i yo'q bloger desa hamma taniydi. Yo'q, kulgili. Endi qarangda mana blogerlikni boshlash. Qanaqa bo'lgan vobshe? Xo'p, 2021-yilgacha karantingacha yo'q. Operatsiya 2019-yil oyog'im yana o'sib chiqqan, suyak o'sarkan. Tomirlar kuydirilmasa suyak o'sarkan. O'sha 2019-yilda suyakni kestirganini Toshkentga yotdim operatsiyaga. Ertaga 20 kun ochirtimni kutdim. O'shanda 20 kun bekorchi bo'lib, internet chuqurlab, blogerlikka qiziqish uyg'ondi. Men o'z yoshligimdan aktyorlikka maktabda ham tadbirlarda hech qachon qolmaganman, doim faol bo'lganman. Ha. Repetitsiyasi bor, improvizatsiya qilib tashlardim-da. O'sha qiziqishim bo'lgan, lekin imkoniyat bo'lmagan. O'sha yotib mana esa-da, mana internetda hamma faol bo'lib qopti. Ay, men ham nimadir qilsam bo'lsa kerak deganman, lekin protezsiz qilish planda bo'lmagan. Betdan chiqib, banisadan chiqib, to'g'ri men o'zi kamandalar to'plab blogerlikni boshlayman deganman. Aytganda chiqib, men u paytda kiyim-kechak magazinida ishlardim. Shunchalik qiziqishim kuchliligidan, bu sohaga qiziqishim kuchliligidan bir hafta Farg'onada ishlasam, bir haftada bir marta dam kunim bo'lsa, uyimga bormasdan Farg'onada syomka qilardim. Uyimga bormasdan. Yo'q, mana qayerdan? Siz yotibsiz, bloger bo'laman. Shunaqa bo'lganmi? Qayerdan qiziqish paydo bo'lgan? Internetda o'sha blogerlar ko'rib, vaylar ko'rib, Abdurahmon aka bo'lardi, Abu Anis, o'shalarni ko'rib turib, qatimkan nima qilaring? O'sha paytda imkoniyati bo'lmagandir. Hozir telefonda qilyapti. Qilsam bo'lar deb turib, o'shanda qiziqish uyg'onib chiqib, bitta telefon olganman, kreditga 08, 2018 da boshlaganman. 12 oy ishlatganman. 3 millionga olgan bo'lsam, ustiga 800 ming berib iPhone 7 olganman. U bo'lmasligini bilib, iPhone'da keyin haqiqatda u paytda to'g'ri zo'r videolar olmagandirman, lekin qadam o'shanda boshlangan. 2020-yil 19 oxiri, 20 da boshlaganman. Karantin boshlangan, karantinda yana ham kuchayib ketgan, yana ham qiziqish ustunlik qilgan o'shanda. Karantinda uyda o'tirib, yana ham o'zim ustimda ishlab bitta joyga ishga kirganman. Endi bu sohadan pul topib bo'lmas u paytda. Men topolmasdim. Boshqalar topardi, men topolmasdim. Chunki endi boshlagan. Ha. O'rtada bu qarasam bekorchi ishlarim ko'payib ketdi. Uydagilarga xunuk ko'rinib ketdi. Qarasam uyga ham kelmayapman. Farg'onadan o'zi ishdan haydalib, shuning orqasidan ishdan haydalganman. Blogerlik do'q. Ha. Ishga sen mas'uliyatli yondashmayapsan. Haydab yuborishgan. Keyin qaytib kelganman, bekorchi bo'lib yuribman. Mana shunga endi polni fokus qaralgan. Lekin bir sum foyda yo'q. Birinchi olgan videoyingizni eslaysizmi? Eslaymi? Bormi o'sha video? Ha. Tashlab berasiz, qo'yamiz o'sha yerga. Aha. Birinchi video bor. Bor. To'lanbay. Taqilli gaplardan eshitdinglar. Aqlli gaplar. Do'stim. Atrofingda chiroyli qizlar. Parirro'yu shahlo ko'zlar. Lekin shuni unutma hech, tobutingni ko'tarar do'stlar. Bekor yuribman, video olyapman, to'g'ri yo'q, uydagilar ish qilmasa bo'lmaydi. Ukamni paypoq sexiga ukam oldingi avariya bo'lgan seximda o'zi et yopilgandan keyin boshqa ular shogirdlar sex ochishgan, o'sha yerda ishlaydi, hozir ish boshqaruvchi. O'sha sexga ukam mana ishga olib kirib qo'ydi. Ertaga bir oy-ikki oy yurgan paytimda bitta kompaniyada telefon bilan ko'rsiz
shunaqa video montajlar bilasiz aka, menga esa menimcha kerakli ishkanda. Menga hech qanaqa nima yurg'izmaganman, proyekt yurg'izmaganman, o'quvim yo'q bo'lsa, o'qidi, shu yerda qilasiz, kim o'quv bilan tug'ilgan deb o'sha aka chaqirishgan. Yaxshigina oylik bilan ta'minlab, o'sha yerda keyin yaxshi oylik bu qancha? U paytda menga yaxshi oylik 500,000 edi. Aha. 500,000 oylikka o'tganman. Ishlab yurgan paytimda endi ular bilan договор, ularning Instagram profiliga har kuni video qo'yish. Shunaqa договор qilganmiz, har kuni video bo'lishi kerak. Har kuni o'sha ularning ofisida o'tirishim kerak. Shunaqa qilib ishlab yurgan paytimda har kuni video chiqarardim. Men unda uyalardim. Oyog'im yo'qligini xalqqa ko'rsatishga uyalardim, faqat oyog'im bilan chiqardim. Juda ko'pchilik bilmasdi oyog'imni. O'zim yaqinlarim ham oyog'im yo'qligini sezmagan. Ishlab yurgan paytimizda roza oyida, 3-chi oyida ishga kirganimda 3-chi oy roza payti oyog'im sinib qolgan. Bir hafta endi qaysi oyog'i sinib qolgan? Protez. Protez oyog'i. Protezim sinib qolgan. Ishlab yuribman, bir hafta endi profilga video chiqmadi. Men uyalyapman, уже pusto kelib ketyapman, nima qilishni bilmay. Protezni remontga bersam, u bir oy vaqt oladi, berib qo'yilgan. Nima qilishni bilmay, do'kon aka, bitta video bor, siz bilan olsa zo'r ketadi. Shuncha yurdi, endi bir marta oyog'ingiz yo'qligida foydalaninglar degan. Tabratli video bor, shuni olinglar siz bilan degan. O'sha videoni qolgan kamanda, o'sha ishxonadagi kamanda, SMMG kamanda, bo'lmaydi, u bu deyishgan. Lekin o'zimni hali oxirini o'ylagan qahramon bo'lmaydi degan gapim bor. Tavakkalni ko'p qilaman men. Ya'ni nima ketdi mendan deb turib chiqib o'sha videoni olganmiz, 1 soatda olganmiz. Aka, bitta iltimos bor, shu desiz. Hasan bitta sinib qoldi, shuni amitgacha tashlab qo'ying. O'z iftorli vaqtingiz qoldi yoki vaqt yo'q edi hammangizga. O'sha video bir kunda 755 ming prosmotr olib kelgan TikTokda. Bir haftada ayoqsiz chiqqansiz-da unda. Aha. Bir haftada 100 ming podpiska yiqqanman TikTokda. O'shandan keyin 2017 yilda uyg'onib topilmagan odamni 2021 yilda o'zimda topganman. O'sha sabab hozir biratli videolar olaman. Birinchi videoyim o'sha bo'lgan. O'shandan keyin menga juda ko'pchilik yozgan, yana chiqaring deb ulanib ketgan. O'shandan keyin motivatsionli videolarga o'tib, odamlarga motivatsiya berib, mana shu yo'nalishda davom ettirib kelyapman ish faoliyatimni. Endi hozirgi kunda asosiy faoliyatingiz bu blogerlik, to'g'rimi? Blogerlikni sizga kimdir o'rgatganmi, kimdir ustozlik qilganmi sizga? Yo'q. Faqat shu internetda ko'rib qiziqish bo'lgan. Qiziqishim kuchliligidan o'zim kechalar uxlamasdan montajni o'rganib, birinchi videoyimni kechqurun 11 da boshlagan bo'lsam, 7:00 4:00 azongacha montaj qilganman. Kompyuterda. O'zingiz. Ha, Windowsda o'zini montaj programmasidan, InShotdan, CapCut. Umuman tushunmayman, o'sha Windowsda o'zini programmasida, Paint ga o'xshagan programmasida qilganman. 7:00 4:00 montaj qilganman. O'zim ustimda ishlab, YouTubeda o'rganib, boshqa joyda Qo'qonda ham videoga rang berishdi, men birinchi boshlaganman. Hech kim rang bermagan paytida men o'zim VN'da rang berishni o'rganib, YouTubeda boshqa joyda o'rganib. Xullas o'zim o'rganganman, blogerlikda ustozim yo'q. Hech kim o'rgatmagan, o'zi o'rgangan. Rasman siz, men sizni avvaldan bilaman. Siz Peterda Rossiyaga kelib ishlagansiz. Nima ish qilgansiz? Qanday bo'lgan shu haqida ham gapirib bering. O'sha biz men oldin ibratli video olganligim uchun reklamam kam bo'lgan, deyarli yo'q bo'lgan. 2022da o'rtog'im borganda qiziqib borsam nima ish qilsam bo'ladi, sen blogerlik qilsang bo'ladi degan. Men unda Rossiyada. Ha, bilmaganman TikTok, Instagram bu yerda ishlamasligini bilmaganman. Unga qiziqib kelganman. O'sha qolib ketganman 6 oy. Men kelgan paytimda urush kuchayib ketib, biletlar narxi 10 ming dollar bo'lib ketgan. Qaytalmaganman, qolib ketganman Rossiyada. Keyin taksistlik qilganman, bir kun taksistlik qilganman. Bir kun Peterochka magazinda ishlaganman, urushchi bo'lib. Aha. Menga emas ekanman deb video olib, yetta ham bir ikkita reklama olganman. O'sha yerda yordam bergan akalar bor, o'shalar olib yurishgan. O'sha akalarga qarashib yurib, 6 oy yurganman, 6 oydan keyin betmanga bo'lmadi deb qaytib ketganman. Lekin men xursand bo'laman, Rossiyaga kelib shuncha tanish orttirdim. Qo'qondagidan ko'ra bu yerda o'zimni uyimda yuraman. Shu tanishlarim bor, boradigan, keladigan joyim naqd. O'shanda fundamentni quyib olganman. Bemalol Rossiyaga desa, qo'rqmayman. Uyimdagilar ham xavotir olishmaydi, bemalol kela olaman. Lekin ichimda bitta narsa yo'q. Oldin beka kelmasimdan oldin Rossiyaga borsam ko'rib yuboraman, unaqa qoraman, bunaqa qoraman degan ichimdagi his tuyg'u yo'q. Rossiyaga borsang yo'q, senga hech narsa yo'q edi degan narsa bor. Ishlab hech qanaqa
narsa qila olmaysan aytdi. Borsang aylangani bor degan narsa bor chun. Endi mana qarangda, hamma o'g'il bolani endi baribir hayotdagi maqsadlardan bittasi bu uylanish. Sizda ham bor maqsad, uylanish. Maqsad bo'lgan 25 ga kelib mana keyingi davolasi to'yib. Keyingi oy. Ha, seriozmi? Tabriklayman. Avgust. Sizlarga mutsalam xursand bo'lamiz. Xudo xolasa. Qanday bu xato qilyapsiz? Qisqacha, lekin foydali reklama. Endi Rahmonov aviakassasiga kelib, bilet xarid qilishingiz shart emas. Bemalol uyda turib, telefonda ham olsangiz bo'ladi. Buning uchun nima qilasiz? Hozir men sizlarga batafsil tarzda tushuntiraman. Agar siz telefoningiz Android bo'lsa, hozirda skachat qo'yishingiz mumkin, testirovat qilib ko'rishingiz mumkin. Agar iOS bo'lsa, masalan iPhone bo'lsa, tez kunlarda iPhone'ga ham chiqaramiz. Hozircha iOS'da mavjud emas, faqatgina Android'larda mavjud. Demak, prilojeniyani skachat qo'yishimiz uchun qayerga kiramiz? Google Play'ga yoki Play Market'ga kiramiz. Poyskga сразу yozasizlar. Rahmonov Airways, men yozganman, ona chiqdi. Rahmonov Airways. Sizlar esa bemalol pastdagi silka orqali skachat qo'yishingiz mumkin. Описаниеда ҳам, комментарияда ҳам ссылка бўлади. Rahmonov Airways кирамиз, установка. Вообще осон, тез скачат қилади ва қулай. Нима учун қулай? Сиз приложениеда нарх-навони кўришингиз мумкин. Сразу авиакассага телефон қиласиз, приложениедан агар олишга озгина, ну, қўрқсангиз, хато қилиб қўйишдан ё бошқа нарсадан қўрқсангиз, сразу авиакассага телефон қиласиз, авиакассада сизга шу нархда олиб беришади. Энг муҳими шу, нарх-навони кўриб турасизлар. Тез кунда Обучаеш роликлар ҳам қиламиз. Қандай қилиб билетни сотиб олиш мумкинлиги ҳақида видеороликларни ҳам кўрсатамиз. Бу сизларга осон бўлади. Демак, мана кирдинглар, город Санкт-Петербург, масалан, Санкт-Петербургдан кетмоқчисиз қаерга? Ташкентга. Санкт-Петербург, Ташкент. Хўш, Ташкент. Демак, туда, куда, когда 26-да битта пассажир эконом найти билет. Қаранглар, жуда ҳам қулай. Tezda sizlarga top beradi. O'zbekiston havo yo'llaridan, Aeroflotdan yo qaysi kompaniyalardan? Mana UTR'da bor. UTR bu chisloda havo yo'llarida ham bor ekan mana. Lekin faqat biznes klassla qopdi. Demak, ko'rasizlar narx-navoni mana 12500 rubl bez bagaj bu. Eng muhimi ko'rdinglar narx-navoni. Agar o'zingizlar olishga aytganimdek qo'rqsanglar, xato qilib qo'yishga yo boshqa narsa, tepada bizni texpad deyishkamiz bu. Mana tepada ko'ryapsizlar. WhatsApp, Telegramlarimiz bor. WhatsAppga bir bossangiz bizning raqamlarimiz chiqadi. WhatsApp ko'tasizlarda mana shu chisloga mana shu sanada shuncha narxga ko'rdim, menga sotib beringlar desanglar, shappa berishadi. Muammo bo'lmaydi. Tez kunda obuchayish videoroliklar ham ko'rsatamiz, chiqaramiz. Hozir kunda prilojeniyani skachat qo'yinglar, ayblarimizni topinglar. O'ylaymanki, ayblar bor. Kimda qayerda ishlamayapti, yozinglar kommentariyaga, biz xursand bo'lamiz va prilojeniyani usavershensvat qilishga harakat qilamiz. iPhone'larga ham tez kunda bo'ladi, hozir kunda Android'ga o'ylaymanki sizga bu reklama juda ham foydali bo'ldi. Endi esa videorolikni ko'ramiz. Poyexali. Keling, pul haqida gaplashaylik. Endi to'y yaxshilik. Pul haqida gaplashsak, hozir kun qancha topasiz? Taxminan. Xo'p, oyiga 30 million, 40 million so'm atrofida topasiz. Asosan reklamada. Faqat reklama boshqa yo'q. Faqat reklamada. Hozir istoriyangiz necha pul reklama? İstəyirəm 200 dollar. 200 dollar. Aha. Qoqon içində. Qoqonun içində. A postçi? Post 1000. 1000. YouTube-dəçi? Şu 1000-ə hər yerə qoy verəm. Auditoriyaya. YouTube, Instagram, TikTok hər yerə qoy verəm. Zakaslar varmı? Ayə 2-3 dollar mı? 2-3 dollar. Qoqonda az ən kötü auditoriya məndə. Ha, yox. Özbekistanda reklama bozoru qanaqa? Şu haqqında özgünə gəpləşsək. O'ta yomon. Reklamadatillar qanaqa? Blogerlar o'rtasida umuman sog'lom raqobat yo'q. Misolchi, bizga kimdir reklama bersa, reklamadatil bir kun oldin reklama berib, zaklatigacha beradi-da, keyin reklamadatil ham o'zicha surishtiradi keyin. Men uni blogerga munchaga reklama berdim deb, keyin maslahat qiladi, pul berib olgandan keyin maslahat qiladi. Keyin boshqa bloger keladi-da, "Ey, unga 1000 dollar pul beribsiz. Men shunga 1000 dollarga 1 yil sizga reklama qilib berardim" deb. Ashna qilib o'zini suqib bizni yomonlaydi. 100 dollar pul berib turib, Shohruxxonni olib kelasan deb bizga 1 million dollarlik talab qo'yadi. Bizda jitcha mana shu tomonlama tushuncha pastroq, qilgan mehnatimizga yarasha to'g'ri pul ola olmaymiz. Bunga blogerlar o'zi ham sababchi, konkurent juda kuchli. Narx bo'yicha raqobat qila olmayapti bizikilar. Naborot sifatiga yarasha pul olmayapti-da. Kimdir bugun kelib 100 dollar desa, undan keyin unga bermang, menga bering 50 dollarga qilib beraman. Ana shunaqa qilib pasayib ketyapti. Ha, narx-navo. Depingga vaqt qilishyapti. Ha.
Emine bu holat Qo'qonda mı? Yo Toshkentda ham, Andijonda ham shunaqami? Toshkentda ham ishlab ko'rdim, Qo'qonda ham ishlab ko'rdim. Hamma joyda bu narsa bor ekan biznikilarda. Singib ketgan ekan Qo'qonga, qonimizgacha. Lekin shaxsan men birortani yomonlab reklama olmaganman shu kungacha. Mendan so'rasa, yaxshi fikr bildiraman u bloger haqida. Yomonligini bilsam ham, profilini nakrutganligini bilsam ham. Givlarda qatnashganmisiz? Qatnashganman, Sara bolaning givida qatnashganman. O'shandan keyin katta trampolin bo'lgan menga. Aha. 1 million auditoriya qo'shilgan, o'sha 1 millionni ushlab qoldim men videolarim bilan. Aytadiku, mana givga qo'shilsa deydi, akkaunt o'ladi yoki rekomendatsiyaga chiqmaydi videolar. Shunga qanaqa qaraydi? Ha, o'ladi. Siz ushlab qolishingiz kerak, u auditoriya sizga yangi qo'shilyapti, u auditoriyani qiziqtirish kerak. Men qiziqtirganingiz bilan baribir ma'lum bir darajasi chiqib ketadi-yu. To'xtamasdan ijod qilish kerak. Men givga qo'shilgandan keyin har kuni video qo'yganman. Givga qo'shilishdan oldin men video qo'yishni to'xtatib turib, faqat syomka qilganman. Giv boshlangan paytida giv tugaguncha har kuni video qo'yganman, hammasi o'tgan. Aha. Ham rekomendatsiyadan, ham yangi qo'shilgan podpishilardan. Shuna qilib ushlab qo'ygan. Bu demak givga qatnash ham bir tarafdan foyda. Ushlab qolalsa, eplab qolalsa foyda. Eplab qolalmasa puliga ham kuyadi, profilni ham o'ldiradi. Endi O'zbekistonda qaysi demak sotsetlar yaxshi? Eng zo'ri Telegram. Eng zo'ri Telegram. Eng zo'ri Telegram, keyin Instagram. YouTube oxirgi daraja. Aha. Menimcha o'ylayman birinchi daraja YouTube. Nimaga unday mana Telegram, Instagram, keyin YouTube? Nima uchun siz buni qo'yapsiz? Ha, Telegram juda ishlatish juda oddiy, rekomendatsiyasi yo'q bo'lsa ham, lekin ishlatish oddiy. Liboy misol uchun qo'pol qilib aytganda ham qaysidir qiz bola bilan tanishtirsak ham Telegramga deyiladi-yu. Ana shundayda Telegram juda ham oson platforma, tarqalish ham juda Telegramda kuchliroq. Instagram bizda hozir yoshlar ichida juda ommalashib ketdi, ham rekomendatsiyasi bor. Instagram shuning uchun bizda popularniy bo'lib turibdi. Lekin YouTube masalan 1 soatli, 2 soatli videolarda ham bemalol qo'yaverasiz. YouTube'da endi maqsadli auditoriya ko'p, keyin yosh kattalar ko'proq YouTube'da. Yoshlar Instagram'da, yana yoshi juda kattalar Telegram'da. Shaxsan bu YouTube bilan Telegram ishlatadi. Men videolarimni YouTube'da ko'radilar. Telegram bilan. Zo'r. Hozirgi kunda Qo'qonda eng ko'p pul topayotgan bloger kim? Bu men emasligi aniq. Qo'ygan yangi chiqib turganlar bor. Yana ikkita uchta komandalar bor, SMM shilar bor. Ular kirib blogerlarni yomonlab reklama olishadi. Men maqsadim bir oyda 10 ta sifatsiz reklama olmaydi, bittasini normalni pulga haqiqatda mehnat qilib, syomka qilib, ularga ham rezultat ko'rsatib beray, o'zimga ham yaxshi bo'lsin. Qolgan videolarim ham shunaqa chiqsin. Menga podpiska tashlagan obunachilarim ham har bir reklama ko'rmasin-da, har xirda aldab-sildab reklama tiqinglar. Uni ham reklamani ham o'zimga mos reklama olaman. Kichkina olmayman, o'zim o'rganimga to'g'ri keladigan katta reklama. Haqiqatda menga reklama bergan odamga minnatdor bo'ladigan reklamani olaman. Qo'qon sharoitida. Nedovolni bo'lgan klientlaringiz ham bo'lganmi? Yo'q, reklama berib, lekin nedovolni bo'lgan. Shu paytgacha lekin bo'lishmagan. Bo'lishmagan. Yo'q. Men chunki reklama beradigan odamni oldin o'rganaman. U odam nima qiladi, nima kerak u odamga, so'rayman. U odamga keyin men berilamanmi, o'sha kerak narsa so'rab turgan narsasini berilamanmi yo'qmi, o'shanga qarab reklama. Masalan, nima xohlaydi ko'pchilik? Savdoni ko'tarish. Bizda ko'pchilik hali brendga ishlagan yo'q, faqat savdo ko'tarish. Videolarimizda ham ko'proq savdoga urg'u beramiz. Trafik asosan. Brend uchun boshqa shaharlardan katta-katta Elmagon, katta-katta brendlar berishadi. Artel, Akfa shular berishsa brendga urg'u beriladi. U to'xtalib o'tmaymiz. Hatto logotip ketsa ham bo'ladi. Eng katta reklamni kontraktingiz necha pul bo'lgan shu paytgacha? Eng kattasi 3.5 ming dollar bo'lgan. Kim, nima, qanaqa? Umra Mahdi Turizm kompaniyasi. Zo'r. Gap yo'q. Sizlar aytasizlar, internetda pul yo'q deb. Pul yo'q, aka, ozgina hamma internetga qarab yuboradi o'zini. O'ziga yarasha bu sohani ham qiyinchiliklari bor. Men faqat foydami gapiryapman, rasxotimni gapirmayapman. Men topgan daromadimni 70%ini o'zim ustimda ishlash uchun, syomka uchun sarflayman, texnika olaman, odamlarga ishlatib pulini beraman. O'ziga yarasha rasxotlari ham bor, buni ham hisobga olinglar. Qo'qonli blogerlarni yo, vabshe O'zbekistondagi blogerlarni kimlardir kuzatasizmi? Endi sal kibrlanib biroz javob beray. Qaysi birini kuzatish kerak? O'zimdan boshqani tan olmayman men.
kim ular, qaysi Qo'qonda kim bor? Hammasi Panyonda 1 tin desam bo'lmaydi. Albatta kuzatamiz hammasini. Hammalari bilan atnashingiz zo'r. Hammalarni kuzatib turaman, ha, ijodlarini. Kuzatish kerak, o'zim ustimda qanaqadir kamchiliklar topaman ularni kuzatib. Blogerlardan ko'proq Ilmot akani kuzataman. Bloger emaslar-u, xalq artistlari. Endi Ilmot aka menga ustozlik qilgan, shuning uchun Xo'zatsiz ustozim yo'q deb. Ustozlik emas, motivatsiya. Aha. Ismash bor. Motivatsiya bergan, qanaqa motivatsiya bergan? O'sha paytda Rossiyaga kelmasimdan oldim. Ilmot aka Qo'qon kelibdi, Jalol akani konsertiga boshlovchilik qilgan, repetitsiya kelibdi deyishgan. Qo'qondagi boshqa bloger akalar bilan eshitganmiz uni. Endi qolganlar bilan Ilmot aka doim atnashenda bo'lgan, konsertlarga chiqib birga atnashenda yurgan, borganmiz. Men umuman odamni hayotda ko'rmaganman. Bitta kirib boryapmiz. Haligi yonimdagi odamlar bilan yaxshimisiz, yaxshimisiz so'rashyaptilar. Men sizni TikTokda kuzataman, turib bitta quchoqlar so'rashgan. O'shanda men haqiqatda mazza qilib yuborganman. Hamma charchoqlarimi, qiyinchiliklarimi akaning gapidan keyin shuncha qilgan mehnatim bekormas ekan deb yana ham davom etganman. Aka, zo'r ketyapsiz TikTokda. Abdushu aka, ko'p odamga motivatsiya berasiz. Men Bahodirga ham aytdim. Deb seriyalar Bahodirga ham aytishgan ekan. Bahodirga ham aytganlar bu gapni. To'xtamang deb aka juda katta motivatsiya berishgan menga. Qo'qonlik blogerlar bilan birga ishlaysizlarmi yoki Adelnam hamma? Men Adelni ishlash tarafdoriman. Pul bor joyda baribir ozgina o'rtada nizo bo'ladi, shuning uchun o'zimni komandam bor meni. Qo'qondagi qolgan blogerlar bilan komandaviy ishlashga men qarshiman. Aha. Ham Adelni. Ha, o'zimni 10 ta odamim bor, komandamdan 10 tadan oshib 2 3 ta odam asosan 2 3 ta dilamli, qolganlar aktyor, aktrisalar. O'zingizni 5 yildan keyin qayerda ko'ryapsiz? 5 yildan keyin men juda katta joylarda uncha-muncha odam chiqalmaydigan joyda bo'lsam kerak, uncha-muncha odam distansiya bilan gaplashadigan, 5 ta 10 ta odam orqali chiqadigan joyda tasavvur qilaman. Hayotda boshdan tug'ilganingizda qanday yashagan bo'lardingiz? Nimani to'g'irlagan bo'lardingiz? Shu materialni bilmagan bo'lardim. Bu degani endi sog'liq birinchi o'rinda, baribir millionlarga sog'liqni almashmasdim. Mumi hayotda nimadan qo'rqadi? Men ayam mazam yo'q o'g'lim deyishlardan qo'rqaman. Uyda keyin ukalarimga nimadir bo'lishdan qo'rqaman ketib. Men uyda eng suyangan, ishongan, hayotda hech kim qolmasa ham doim men uchun turib beradigan shu ikkita ukam ayam. Boshqa hech kimga ishonmayman. Shu odamlarga nimadir bo'lishdan qo'rqaman. Sog'liq sifatida. Ha. Mumi faqat shundan qo'rqadi. Boshqa ishtimadan qo'rqmaydi. Dan qo'rqqanimiz o'lgan kunimiz bo'lsin. Nima sizni ertalab mana shu turib harakat qilishingizga majbur qiladi? Aytadiku, dahnavlay ruschasida. O'zimga bo'lgan ishonch, keyin qilyap turgan ishim bitta ko'raman, yozilgan yaxshi kommentlardan, o'zimga aytilgan maqtovlardan yana motivatsiya. Men tanqid ko'tara olmayman. Kimdir meni yomonlasa, ancha motivatsiyam tushib ketadi. Kimdir meni yolg'ondan maqtasa ham, lekin o'sha xato bo'lsa ham, lekin keyingi safariga o'sha xatoimni to'g'rilayman. Menga faqat maqtov yoqadi. Hate ham qilganmisiz sizni? Hate. PR? Hate. Nima? Tanqid. Tanqid, tanqid. Tanqid qilishgan, yomon gapirishganmi o'zi? Boshida o'sha protezim yo'qligi paytida 10-15 ta video olib, keyin protez qo'yib chiqqanimda juda ko'pchilik bu yolg'onchi ekan, o'zidan kimdir deya savobdi va promotor uchun nogironni yasab olgan deb juda ko'pchilik gapirgan. Shunaqa voqealar bo'lgan. Keyin nogironligidan foydalanyapti, odamlarni rahmini keltiryapti, maqsadi pul degan hayplar bo'ladi. Shu paytgacha lekin hech kimdan yordam so'ramaganman, hech kimga muhtojligim bo'lmagan. Nogironlikda kasb darajasiga olib chiqqan bloger men bo'laman. Endi qarangda, mana hozir juda ko'pchilik ko'ryapti, baribir ichidan kimdir baribir nogiron bo'lishi mumkin-da. Shu odamlarga qanaqa maslahat bera olgan bo'lardingiz? Nogiron bo'lib qolmasin hech kim. Agar bo'lib qolgan taqdirda, birinchi navbatda odam o'ziga o'zi qilgan motivatsiyasi eng kuchli motivatsiya hisoblanadi. Nick Huch, o'sha odam kelib motivatsiya bersa ham o'zida bo'lmasa, u odam hech qachon yoqqa turmaydi. Odam o'ziga bo'lgan ishonchni kuchaytirish kerak. Men juda ko'pchilik menga keladi, oyog'im 2 yildan beri bitmaydi. Men konechno bitmaydi odam o'ziga o'zi ishonchi bo'lmasa. Odam o'sha oyog'i qatidir nogiron bo'lib qolsa bo'ldi, ular uchun hayot tugaydi. O'zini o'zi sindirib yuboradi, keyin atrofdagilar ham, boshqalar ham
bu nogiron bo'ldi endi odam bo'lmaydi, bunga ehson qilishimiz kerak, yordam qilishimiz kerak deb naborot ulni bosadi. Unga qanaqadir yordam berib, stolga chiqarmasa olib chiqib qo'yib, ko'chaga aylantirib yurib, yiqilib tushsa turg'izib qo'yib, u odamni nogiron odamni yana ham mushkullikka tushirib, o'ziga bo'lgan ishonchni o'ldiradi. O'yamki oqibatda, demak, men nogironman, men yordamga muhtojman, ehsonga muhtojman deb o'tirib qoladi shunaqa narsa. Narsa to'g'ri kelmaydi u. Birinchi o'rinda o'ziga qo'yib qo'yish kerak, o'ziga bo'lgan ishonchni kuchaytirish kerak, atrofdagilarga muhtoj bo'lmaslik kerak. Nogiron odam hech qanaqasiga bir ehson yordamga muhtoj emasda. Nogiron odam kerak bo'lsa sog'lomlardan ko'ra kuchliroq odam hisoblanadi. O'zbekiston paralimpiyadalariga ham qaranglar, sog'lomlardan ko'ra ko'proq medal olib kelgan O'zbekistonga. Haqiqat. Qanaqa qilib har doim bunday xursand bo'lib yurish mumkin? Siz ko'raman, faqat kulib yurasiz. Faqat xursandsiz, energiya ko'p. Qanday bunday bo'lishi mumkin? Bilmayman, ichimdan o'zi aytayapman, faqat maqtovlar bo'lsa menga xursand bo'laman. Ko'pincha ko'rgan odam meni maqtaydi-da, yurishimni ko'rib. Kim qaysidir odamni ko'rsatib, mana buni ko'r, yuribdi mana shu holatida deyishadi, o'zi ichimdan u ana seni maqtashyapti degan narsa bo'ladi. Xursand yuraveraman. Do'stlar, sizlarga ham o'z iltimos, kommentariyada bir yaxshi-yaxshi gaplarni yozib boringlar. O'qib mazza qilsin. Gap yo'q. Kommentariy o'qimaydi demanglar, hammasini o'qiyman, yomonini, yaxshisini o'qiyman, lekin javob yozmasam o'qiyman kommentariyalarni. YouTube kanalingiz bu? Ha, bu. Silkasini past qo'yib qo'yaman. Ha. Do'stlar, Mo'minning YouTube kanali bu. Kiringlar, o'tinglar, obuna bo'lib qo'yinglar. Bizdan salom aytinglar, podeshka qo'rsanglar, juda ham xursand bo'lgan bo'lardim. Chunki realni mana живой мотиватор. Серьёзно, ма маза қилим сиз билан бугун гаплашиб. Нима бўлган тақдирда ҳам омадингизни берсин. Раҳмат сизларга ҳам таклиф. Яхши ҳаёт, яхши оила, яхши бизнеслар, муваффақиятлар тилаб қоламан. Келажакда ўша сиз билан 5 йилдан кейин теппада ҳеч ким кўриша олмайдиган жойда бирга кўришиб интервью оляпмиз энди. Худо ҳолоса. 5 йилдан кейин интервьюни кутинглар. 5 йилгача бўлмайди. Ё, бўлади, нима гапи? Балки ҳали уйлангангиздан кейин борармиз. Hali hayolingiz uylanganingizdan keyin ana 380 gradusga almashar. O'sha uylanish bevafo dunyoda. Uylanishdan oldin kelib olyapman. Yana Rossiyaga uylangandan keyin qo'yadimi, yo'qmi? Aroma bo'lmasin deb oxirgi marta kelib olyapman. Uylangandan keyin obязательно yana bitta intervyu qilamiz. Gap yo'q. Rahmat. Sizlarga rahmat taklifchim. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. O'masizlar hech qachon tark etmasin. Videoni nima qilishni bilasizlar? I kommentariya ko'proq. Maqtab. Sağ ol.